Bu işlerin hammasi men bu shaharga kelganimdan so'ng boshlandi. Va mana bu lanati uyda boshlandi. Uyimda har xil politsiyachilar har kuni kelishardi. Lekin ular nega kelganining sababini bila olmadi. Va men shu uyda nimadir qanaqadir sir borligini tushunib yetdim. Va uni izlashga harakat qildim. Qani endi nima qilamiz? Mana bu yerda uyni quramiz va haliga anovi to'xtaylar. Xo'sh, hozir men o'ylab olay. Menimcha bu yerda bizga qasr qursak bo'ladi, chunki axir biz zombi apokalipsisda o'ynaymiz. Mayli. Masalan, o'ynaymiz, qani ketaveramiz, aytamiz. Menimcha bugunga yetadi. Xo'sh. Bo'ldi, menimcha bugun yetadi. Ke o'chirilgan soatim. Oho, alni mahal bo'lib qopti. Voy, lanati. Bu yerda. Lanati. Yuragim. Voy. Nima edi, mana yerdagi? Yo, charchadimmi? Mana shu yerda turgan edi. Lanati, qanaqadir qoraroq maskalik odam. Ko'proq video o'ynash kerak, jasur. Mayli. Telefonni olaylik. Voy, juda qo'rqdim. Pronto tamam yiyorsam yaxshi bo'lardi. Oshxonaga bir xabar olib ko'raylikchi. Oshxona ham joyda. Voy, yerda suv bor ekan. Suv borligini bilardim. Hozirroq bitini yuvalashiga ichmasam. Suv ham muzday ekan. Bu lanati nima ekan? Nima edi bu? Lanati. Ko'zlarim qamashib ketdi. Endi uxlashim kerak, tashqariga chiqayotmayman. Haligi voqeadan so'ng men juda qo'rqdim. Eshigimiz ham stop. Eshigim meni ochiqmas edi-ku. Voy lanati. Mayli. Ana bu nima edi? Yozilashdim. Yotmasam bo'lmaydi. Nega video o'ynadi? Ammo bugun uxlamayman men. Ana qarang, 2 hafta bu tishiga kelganman, lanati joy. Soat yaxshi. 7 da turamiz. Bu juda yaxshi. Xo'p, endi yuzlarimizni yoppa. Chuv yuvamiz. Xo'p. What the heck? What? Yaxshi, juda zo'r. Tezlik speedrunning. Xo'p, yaxshi. Xo'p, yetimizni ozroq yuvaramiz. Yaxshi. Attamiz bitta okey chiqamiz. Hop, nollar ovqatni yeb, hozir do'konga ketishimiz kerak. Hop. U tabaka. Men ko'p yemayman, hozirroq achchiq ekan. Yangiliklar hozircha menimcha yo'q. Yoki yaxshi. Chiqib ketaveramiz. Sto. Bu nima edi bu? Lanati. Kechagi voqeadan keyin kimdir hazillashmoqchi bo'ldi-yo. Sen ham yaqinda o'lasan. Nima?
Kim yazdı beni menge? Oyunu tekşirişim gerek. Oh, lanati. Nima? Bu yerda buncha politsiya nima ish qilyapti? Lanatlar. Shoshmay turmayman bularni. Hali hokimiyatga yetib beraman. Yoz. Topi. Yozmaniga. Ye? Ozmashiga skelet turdi-ku. Rat maçta skelet görmediniz mi? Yok görmedim. Kiçiraz zor gözümü görmedim. Lanati. Benimce bu şehirden gitmesem bulmaydı. Vay lanati ben bu. Kiçiraz siz ne oldun görmeyen edim. Hayırlıksız. Aha, ikinci şaharlik mi? Hop. Mayli. Nima? Zombi? Ha, ko'zimga ko'rinayotgan bo'lsa kerak. Shu holat menga juda tanish bo'lib qoldi. Nima, ancha ishladim. Bular ama safe'da, aha zo'r. Xo'p, endi qiladigan ishim do'konni qulflash. Noy. Yaxshi. Mashinam qayerda deganlar uchun do'stlar, mashinam istixonaga avariya bo'lgan. Avariya bo'lgan, lekin men avariya qilmadim. Mashina o'zi avariya bo'ldi. Pulingiz bo'lishim. Ve hazırak psikologa borib kelishim kerak, yani doktor xonaga tinchlantiruvchi dori olishim kerak. Salom doktor. Yo. Kechiras, menga tinchlantiruvchi dori kerak edi. Shuni qayerdan olsam bo'ladi? Aha, sizlarda yo'qmi? Rahmat. Lanati bugün ham menimcha yomon bo'ladi yo. Tunimiz. Mayli, nima bo'lsa bo'lsin. Hop. Bu uyga kirishga qo'rqadigan bo'lib qoldi. Mayli, nima bo'lsa bo'lsin. Men bu yerga pul topish uchun keldim va o'z davlatimga qaytaman. Xo'sh. Şimdi hoş yudan bu badboy kıt geledi ey. Gelem mi? Tazalaş gireyim mi? Kulaş gireyim, kulaş. Bugün istirin kalan mıyım çünkü sebebi. Hazır bak, tabım yok. Bilse ile gerek. Hop. Voy. Lanati. Ne madde bu? Kaysıdır kimdir iç, dişine sindirdi. Dişsindi. Lanati, şokol sence. Hop. Hop. Kim bar bege? Kim bar deyle yaptı sizlerge? Kim bar bege? Lanati. Sıra hama cöyde kurşun gire. Kim sindir dedi işte. Uzu bu uy menge var ki şüphe görünüyordu. Şüpheli. Şüphe şüpheliydi. Çünkü bu uyunu gelse menge bu uyunu atıya 150 dolar satken idi. 150 dolar. 150 dolar. Cerakı ya. Yana uyunu cerakısını olgen kil yana mı? Ne için? Ne için? Lab ko'rish kerak. Xulay xulay. Ya bugun uxlamayman. Yo'q, yo'q, yo'q.
Kim bo'lishi mumkin, ha, kim bo'lishi mumkin? Lanati. Soat necha bo'ldi? Soat ingina 22 bo'libdi. Ya'ni 10 bo'lgan. Ana yerda mashinalar bordi. Mashinalarni ham olib ketishibdi. Mayli. Vay, juda sovuq kansiner. What the heck, bro? Nima bo'lib ketdi? Kansinerni shunchalik ham sovuq qildingizlarmi? Uyalmaysizlar? Yo'q, yo'q. Vay. Sen o'lasan. Ha, qanday o'lishini o'z ko'rsataman. Hop. Qani. Oo, yaxshi. Obina hozir. Mana. Bo'layman, qo'lim yo'lmoq qilaman. Mana o'laman. Bitta ushishdan chiqibdi. Cho'milib olishim kerak anaqa. Suv yomon zo'r tushadi bizda, suv yomon. Yaxshi, yaxshi. Cho'milib olamiz, okey. Qorinish keragini hozirroq. Yuvosh, yuvosh. Okey. Yaxshi. Hop. Yo, mayli. Ol. Sen uchun. Yana ishga borib kelishim kerak. Mashinani qadri bilinyapti ya. Kim pishkom beraydim. Voy. Sizga nima bo'lgan? Gapirmaydi ham. Bugun ishlarimiz yaxshi bo'ldi. Qani ketdik. Bugun hech narsa ishtirmasa kerak. Soat 9:20 da o'tibdi. Lanati, yana mi? Oh, seni mi hammeni? Sonradan istedim bu sefer. Kim var? Yurda kim var? Kim yok? Lanati. Madar de yosipte. Hammasi bugun oshkor bo'ladi. Tushunmadim. Voy, bu esa nima edi bu? Kitob deyilib ketgan. Kilam ostida seni o'liming kutib turibdi. Va sendan oldingilar ham bor. Nima? Kilam ostida? Tushunmadim men. Nima? Nimasi bu? Lanati. Nimasi bu? Tushuna olmadim men. Voy, tushunsin. Voy. U yerda o'liklar yotibdi. Nimasi bu? Nima? Lanati! Nima edi bu? Voy, lanati! Hozir ular nima hammasi o'likmi? Nima? Lanati! Yo'q!